O'zbekistonga ham qish qaytib kelgan ko'rinadi, chunki kecha boshlangan qor hali hamon tingani yo'q. Bugun ham Jizzax zominda qor yog'moqda. Havo sovishi esa kuzatilyapti. O'zbekistonning nafaqat Jizzax viloyati, balki Farg'ona viloyatida ham qor uchqunlari kuzatilgan. Ayni vaqtlarda qo'shni Qirg'izistonga ham qish qaytgan. Qor yog'ib, yaxshigina sovuq bo'lgani aytilmoqda. Ha, mana do'stlar. Zominda bugun 28-aprel. Qor avjida. Mana haqiqiy qish mo'jizasi. Qoyil ko'rinmaydi hech qayer. Rishtondan 150 km uzoqlikda Batken oblasida mana qor vaqti layli qor bizda uje. Qor vaqti dahshat.